uzlatga chekinib qilurman duo. Shoyat ulug' Rabbim qabul aylasa. Nechun gunohlarga bo'ldim beparvo. Ne derman mahşarda soroq aylasa. Qo'llarim duoda. Ko'zlarimda yosh. Men faqat o'zingdan tilarman pano. Eyvoh, chorasizlik etmasdan xarob. Gunohdan kechmoqqa imkon ber. Alloh. Allohim. Vasil kuniga juda mushtoqman. Mukofotlaringga umidim bisyor. Huzurida umidlar faromish bo'lmaydigan, mushtoqlarning shavqi so'nmaydigan. Ey Karim Parvardigorim, agar ajalim yetganda amallarim senga yaqin bandalaring qatorida turishni nasib etmasa, tavbayu tazarrularimni qusurlarimdan kechishing uchun vasila qilaman. Avni ravo ko'rsang, bunga sendan o'zga hech zot qodir emas. Agar gunohlarimga jazo sifatida azob bersang, bu sening ulug' adolat sohibi ekanligingdandir. Allohim, nafs qutqusiga uchib, o'zimga va jonimga jabr etdim. Birgina umidim qoldi xolos. Agar undan ham yuz o'girib ketsam, mendek notavon bandang bo'lmaydi. Rabbim, toki hayot ekanman, men uchun ezgulik eshiklari doim ochiq bo'ldi. G'aflatda o'lim topsam, mendan rahmatingni darig' tutma. Umrim davomida ehsoning bilan qo'llading. Umidvormanki, vafotimdan so'ng mag'firatingdan yiroq qilmagaysan. Rabbim, tiriklik chog'imda mudom o'zing qo'llading. O'limimdan so'ng ham yaxshilik qilishingdan qanday noumid bo'lay? Parvardigorim, gunohlarimdan qo'rquvga tushsam-da, senga bo'lgan muhabbatim qalbimga taskin beradi. Tavbaga hali imkonim borligi menga cheksiz baxt tuyuladi. Jaholat botqog'iga botganlarni fazling ila afv et. Thank you.